İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhinin hulqlari haqida bir o'rganadigan bo'lsak, o'zini ko'rinishi haqida ham aytadigan bo'lsak, ko'rinishlari bug'doyrang edilar deydi. Uzun bo'ylik, bug'doyrang, ochiq yuzlik, viqorlik Alloh taoloning ne'matlari izhor qilish maqsadida doimo chiroyli liboslar kiyib yurardilar. Xushbo'yliklarni ko'p ishlatganligidan bu kishiga o'sha demak, xushbo'yliklar kim yonda o'lsa sezadigan darajada shunaqa xushbo'ylar ko'p ishlatadigan odam edilar deydi. Va bu Imom-i Azam rahmatullohi alayh sunnatu nafl ibodatlarida juda ham mahkam bo'lardi. Sunnatlarda ham, nafllarda ham juda ko'p o'qirdilar deydi.